Endi sizga iqtisodiy mo'jizani aytay. İqtisodchilar bor, qanday qilib millioner bo'lish kerak? Kapitalizmda ham bor. Kapitalistlarni qanday qilib millioner bo'laman degan treninglari bor. Bular ko'p masxara ham aylanib ketdi, har turli gaplar bo'lib ketdi. Lekin ilmiy asosda ular strukturalarni o'rgatadi sizga. Aytadiki, masalan deylik, sarmoyangizni taqsimlang deydi. Bitta biznesga tikmang deydi. Taqsimlang 3 ga, 4 ga, 5 ga. Bittasi o'xshamasa, ikkinchisi o'xshab ketadi. Masalan, shunaqa narsalarni o'rgatadi, sanab-sanab kelib, bitta joyga kelganda aytadiki, sarmoyangizdan bir joyga xayriyaga ajratib qo'ying deydi. Pulingizni ko'payishligiga sabablardan bittasi mana shu xayriya ham deb sanab ketgan. Cola kompaniyasi, KFC kompaniyasi, McDonald's falon, Windows kompaniya, hamma kompaniyalarni ko'rsatgan. Mana bu shuncha foizini menga ajratgan. Bu shuncha foizini mana bu xayriyaga ajratgan. Ular xayriya deb bilgan narsasiga ajratyapti. U qaytib kelmaydi aslida. Lekin millionerlar, milliarderlar aytayaptiki, mana shu ham pulni ko'payishga sabab bo'ladi. Lekin buni ilmiy isbotini biz bilmaymiz deydi. Musulmonlardan so'ra, aytib beradi. Bizdan so'rasa, biz aytib beramiz. Payg'ambar aleyhissalom nima dedilar? Zakot berishlik bilan, xayriya qilish bilan kishining musulmonni puli kamaymaydi. Buni ma'nosi nima desa, musulmon musulmon butun jamiyatni bitta vakil deb ko'radi. Bitta shaxs deb biladi. Payg'ambar aleyhissalom hammangiz bir jasadsiz dedilarmi? Ha? Hammamiz bir jasadmizmi? Jasadmiz. Hop, qo'lim og'riyotgan bo'lsa, oyog'im dam oladimi? Yo'q. Qo'lli og'rig'iga oyoq ham sherik bo'ladi. Bir jasadmiz biz. Va iqtisodda o'sha jasad pulni o'zidan yonidagi o'zini jasadiga berayotgan bo'ladi. Kamaymaydi pulingiz, o'zingizga ketayotgan bo'ladi. 40 sizda pul bormidi? Zakotga qodirsiz, to'g'rimi? Birni olasizda bu kishiga berasiz. Siz boysiz, bu yilga 1 yil boyligini zakotini berib oldingiz. Endi bu kishida 39 bor edi. Birni oldi, nima bo'ldi? Bu ham boy bo'ldi. Kamaymadi, bitta boy ko'paydi. Bu odam ham zakot berish kerak. Endi bunga berdi, bu ham boy bo'ldi. Shunaqa qilib aylanib, pul shunaqa taqsimlandiki, butun jamiyat boy bo'ldi. Bir yilda bo'lmasligi mumkin, 2 yilda, 3 yilda mana shu aylanma aylanib ketib oxiri yamanga keladi. Men o'zi boyman zoti. Menga zakot bersangiz, men olmayman deyman. Zakot strukturasiga amal qilinsa, zakot bersa oladigan odam qolmaydi. Islomni qanday mo'jizaligida? İslam bütün cemiyette bitti deyip görüyordu. Bitti deyip görüyordu. Uşan için وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ deydi. Kur'an'da ayet bu. Sizler özilerini, malilerini batıl yol bilen yemeyinler deydi. Özinlerini, malilerini. Bunda bravo, braderize etiyip. Ben bu kişinin pulunu alıp batıl bilen yiyip koysam, özüm malımı yiyen bulamam. Bu zaman herge silsileli. Zanjiri uzib qo'ygan bo'laman. Bular bilan aloqa uzilib qoladi. Ya uzmang aloqani. Botil yo'l bilan yemang, rozi bo'lsin. Ha? Antaradim minkum degan. Tarozi kalimasi bor. Tarozi arabcha so'z. Antaradim minkum Qur'onda oyat bor. Tarozi nima degani desa, ikki tomon rozi bo'lganda tarozi bo'ladi. İki tomon teng kelish kerak. Ya'ni miqdor ma'nosida emas, ikki tomonning roziligi teng bo'lish kerak. Shunda to'g'ri.